Qaranglar, telefoningiz jiringlayapti. Voy, Oybekjon. A, Voy jonim, va nihoyat telefonni oldingiz a? Oybekam, anaqa oyim ish buyuruvdilar-da. Arsloning sizga zonna solib keladi. Birgalikda Plos. tislatamiz. Voy, Oybek keling. Kelib qoling. Ismi jonim, sog'inib ketdim, обед gacha bo'lsa ham. Hozir kelyapman, jongina. Pisillatarmish. Dadasi. Sen kabi qomati rason Farg'onada bittagina. Nima bo'ldi, oy qiz? Uni o'g'lingiz xotiniga narsa olib kelayotgan ekan. Voy, nima bo'ldi ekan dedim. Mana olib kelsa olib kelar, olib kelsa xotiniga olib kelibdi. Chidolmayman, dadasi, chidolmayman. San nima chidolmaysan? Yuring, ish bor, poylaymiz, yuring. E, unaqa ishlaringga aralashtirmagin. Mana avtoritetimga to'g'ri kelmaydi. O'zi qornim og'rib turibdi. Nima poylaysan uni? Nima olib kelayotganini bilishim kerak, dadasi. Shuni bilmasang nima qiladi, bilsang nima qiladi? Yo'qmi? Shunaqa ishlaringni mana aralashtirib bekor qilasan de. E, nima qilasan shu yerda? Nimani poylaysan shu yerda? Nimani eshitasan shu yerda? E, tavba qildim. Qayerga bekinasan? Kiramiz, shkafga kiramiz, bu yoqqa o'ting. E, kirmayman man shkafga, kallang joydanmi? O'zi bo'ydoqligimda bir marta kirganman, yetadi shu. Menga qarang, kimni shkafiga kirgansiz? E, qo'ysangchi, tanimaysan, u paytda man Rossiyada armiyada yurardim. Kirmayman shkafga. Keling jonim. Nima olib keldingiz o'zi, Oybek aka, ko'rsating. Tilla olib ber deyatdingizmi? Ha? Olib beraman. Dadasi. Sizga ko'rinyaptimi? Kimga tortdi ekan bu likkillab o'ynashini qara. Bizni zotimizda yo'q, sizni zotingizga tortgan. Zotimga til tekkizma, zotingga. Xohlasangiz kontraktingizni ham to'lab beraman, jonim. E, buning o'tib o'tib o'marib kelmaganmanmi, yo to'layman deyapti. Nima, lotereyizga yutuq chiqdimi? Nima o'zi u? Lotereyadan ham zo'ri. Bazaletti. Hozir bu suvda aksiya ketyapti. Qoppog'iga 20 million so'm yashirilgan. Onasi, qornim g'o'ldirayapti. Chidang. Chidolmayman. Yutuq chiqsa xohlasangiz kontraktingizni to'lab beradi. Xohlasangiz pul yutug'ini olasiz. Zo'r-ku. Shkafga qachon kirgansiz? O'zinglar ko'r. Voy voya. Ko'zlarim achishib ketdi ya, dadasi ya. Voy basharagina. Assalomu alaykum, oyijon. Alaykum assalom. Choyga qarang. Oma chaqirdim, hozir kelaman. Dada, Ya, boblab. Ha, Bazalettini ochilishi zo'r ekanda. Pist etib ochilganda ancha muncha ovoz yoparkanda. Bazaletti Gruziya texnologiyasi asosida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan limonadlar. Qopqoq ostidagi kodlarni skaner qiling va 5 sentyabr kuni 20 milliondan yutib oladigan 10 ta baxtli ishtirokchidan biriga aylaning.